Dada, ana mashinangizni mindim-da, ne stressga chiqib qolibman. Ne, mashina va San bola yomon zarar ko'randa bossan-de. Mashina qani? Metalonga topshirib yubordim. Asablaringiz joyiga kelgandan keyin kelaman. Dada, benzinga o'tiryapman, benzinga. Benzin to'kilib ketgan ekan, maktabga kiyadigan shimim. Shu bolamni oxiri o'likka qo'yaveraman-de. Molxonada benzin bor! Dada, hojatga kirib, yigitni bitta yaqin. Haligi benzin bor edi-yu, yo'li ketib qoldi. Zarar ko'randa jonimga tegding. Bor yo'qol. Odam bo'lganingda qaytib kelasan, mol. Men sizga ham ko'rsatib qo'yaman. Qanaqa odam bo'lib kelishimni ko'rasiz, vaqt ko'rsatadi. 10 ta qo'y yonib ketdi. Dalada deb o'ylayapti. Kimi? Pajarnidan keluvdik. Molxonangiz yonayotgan ekan. Yo'qol. Tushuntirish xati yozib bersam bo'lmaydimi, dada? Molxonangizda gaz balon ham bormidi?